Assalomu alaykum, Danga loyihasi navbatdagi son. Bugungi mehmonimiz shahlovchilikda o'z nomiga haykal qo'ygan va o'z ovozi bilan yurtimizdagi barcha uylarga kirib borgan ustozimiz Mirza Hakim aka To'xtamirzayev bo'ladi. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Assalomu alaykum qadrli futbol ixlosmandlari. Qadrdon kuzatuvchilar, eslatib o'tamiz, ushbu intervyuni Beeline TV'da eksklyuziv ravishda birinchilardan bo'lib tomosha qilish imkoniyatiga egasiz. Beeline TV'ni kuzating, barcha eksklyuziv materiallar aynan shu platformaga joylanmoqda. Mirza Hakim aka, shu o'rinda biz qatori yigitlar, biz qatori kuzatuvchilar aynan siz ovozingiz bilan futbolni tanigan. Shaxsan men uchun bugun siz bilan shu yerda o'tirib, sizdan intervyu olish katta sharaf, shuni aytmoqchi edim suhbat boshida. Katta rahmat. Har bir avlodni o'zini yaxshi ko'rgan sharhlovchilar bo'ladi. Biz Akbar Akimov Xo'jayev sharhlarini eshitib katta bo'lganmiz. Nikolay Ozerov, Roman Turpishev, o'sha Maslachenko, Maharadze va boshqalarni. O'ylaymanki, Danga loyihasini ozgina bo'lsa ham kuzatgansiz va bugun bilasiz qanaqa mavzular haqida gaplashishimizni. Bugun Mirza Hakim akadan, ustozidan intervyu olmaymiz, chunki Jalolxon Mirza Hakim akaga atab gapiraman loyihasini katta sonini olgan. Tomosha qilmagan bo'lsangiz, mana bu yerda silki qoldiramiz. Bugun biz ustoz kelganlardan foydalanib qolishimiz kerak. O'zbek futbolidagi anchadan beri ko'tarilmayotgan og'riqli mavzular haqida gaplashmoqchimiz va bu masalada ha gapira olaman deb chiqqan yagona mutaxassissiz bo'ldingiz va men bundan juda ham xursandman. Agar tayyor bo'lsangiz, suhbatni boshlaymiz. Boshladik. Menimcha endi birinchi navbatda bugungi o'zbek futboli haqida siz bilan suhbatlashamiz. Hozirgi holat, vaziyat, boya suhbatimiz davomida aytib o'tdingiz-ku. Haqiqatan ham hozir o'tirib o'ylab qarasam, Osiyo chempionati o'z yakuniga yetdi, lekin hali na federatsiya tomonidan, yo na bir jurnalist tomonidan bir konkret xulosa yoki ishtirokka baho berilgani yo'q. Bu shunchaki unutilgandek tuyulyapti. Agar ruxsat bersangiz, shu mavzudan boshlasak. Ya'ni Osiyo Kubogidagi ishtirokimiz, agar iloji bo'lsa, unga qadar bo'lgan ishlar bilan boshlasak va keyin Osiyo Kubogiga o'tib ketsak. Osiyo Kubogidan har safar, nafaqat bu yilda, har safar biz juda katta natija kutamiz. To'g'ri. Chunki sal avvalroq to'plangan tarkibimizda yangi umidli futbolchilar yetishib chiqqan bo'ladi o'z davri uchun. U Shatskixlar avlodi bo'ladimi? Odiljon Ahmedovlar avlodi bo'ladimi? Sardor Rashidovlar bo'ladimi? Eldor Shomurodovlar bo'ladimi? Har safar umid bilan kutamiz. Va bu safar O'zbekiston terma jamoasi hech bo'lmasa yarim finalga chiqadi yoki o'sha finalda o'ynaydi deymiz. Afsuski, hozircha o'sha umidlar oqlanmayapti. Va bunga bir qator sabablar bor. Kimdir aytishi mumkin, Srechka Katayinskiy o'xshab, biz Argentina yoki Braziliya emasmiz deb. Lekin Osiyodagilarning birortasi Argentina ham emas, Braziliya ham emas. Mana shu narsani alohida ta'kidlash kerak. Shu Qatardagi musobaqani o'zingiz joyida kuzatib keldingiz, o'yinlarini ko'rdingiz. Avvaldan g'oliblikka asosiy da'vogar deganimiz Yaponiya, Koreya, Avstraliya, Eron, Saudiya Arabistoni, Qatar 6 ta jamoani sanadimi? Shularni birortasi boshqalardan yaqqol ustun emasdi. Va hattoki o'sha bir nechta futbolchimiz yo'q degan tarkib bilan ham ularga munosib qarshilik ko'rsata olishimiz mumkinday tuyuldi. Har holda ko'pchilikda shunaqa ta'sirot qoldi. Savol, nima uchun biz yana chorak finaldan qaytdik? Ana endi o'sha savolga o'zim javob berishga urinib ko'rsam. Terma jamoamizni tarafini olayotganlar Katanets boshchiligidagi jamoa birorta uchrashuvni asosiy vaqtida boy bermadi deyishyapti. To'g'ri. Suriya bilan o'zimga yoqmaydigan ibora, lekin nursiz durang, Hindistonni yutmasak uyat bo'lardi. Avstraliya bilan bu avvalgi yashil qit'ani kuchli jamoasi emas. Durang.
Chunki ularga g'alaba shart emas edi. Agar g'alaba zarur bo'lganda Avstraliya boshqacharoq o'ynardi nazarimda. Tailand bilan uchrashuvni oxirida yurak hovuchlab o'tirdik. Qaysi o'yinda O'zbekiston terma jamoasi muxlislar ko'nglidagidek shijoatli, hujumkor va eng muhimi ishqibozga yoqadigan o'yin namoyish qildi. Mana shu tomoni ko'proq ranjitdi. Chorak finaldan qaytganimiz emas. Musobaqa avvalida juda ko'plab savollar bo'ldi. Eldor Shomurodov o'ynaydi, o'ynamaydi. Keyin Eldor bir chekkada qolib, musobaqaga borgan futbolchilarimizni yo'qotishni boshladik. Har bir o'yinda bittadan. O'sha guruh bosqichidagi bitta o'yindan keyin birga qaytayotganimizda ham aytdingiz-ku, ish qilib oxirida murabbiylar o'zi o'ynamasa bo'ldi bu kech deb. Nima deb o'ylaysiz? Bu narsani oldindan ko'ra bilishi ham shart emasmi murabbiylarda? O'sha maxsus chiplar taqiladi futbolchilarga, ularning jismoniy holati o'rganiladi. Adashmasam, bir oy avval yig'ilgan Osiyo Kubogidan avval har bir futbolchini ko'rikdan o'tkazgan va bu jarohatlar masalasida ham qanchalik murabbiylar shtabi e'tiborli bo'lishi kerak edi. Asli. Endi hammasi Allohning irodasi. Masalan, hech kim bugun kechqurun yoki ertaga ertalab qanday ahvolda bo'lishini bilmaydi. Bu bor gap, lekin biz futbol haqida va futbol jamoasi haqida gapiradigan bo'lsak, O'zbekiston futbol assotsiatsiyasi yodingizda bo'lsa, mavsum arafasida klublarda o'ziga xos tekshiruvlarni o'tkazadi. Test oladi futbolchilar. O'sha futbolchilardan va hattoki mashhur futbolchilardan u yo bunisi testdan o'ta olmasa, darrov shovshuvli xabarlar ham chiqadi internetda. Palonchi testdan o'ta olmabdi deb. Endi yil davomida jismoniy holat nazoratda bo'lsa, mavsum oxirida ham siz aytganingizdek terma jamoa a'zolari nimalarga qodir ekanligi haqida xulosa chiqarish mumkin edi. Birinchisi, O'zbekiston futbol assotsiatsiyasi huzurida o'sha shifokorlardan iborat mutaxassislar guruhi bor. Jismoniy tayyorgarlikka javob beradiganlar, olimlar bor. Terma jamoani shtabidan tashqari. Bu O'zbekiston futbol assotsiatsiyasida ishlaydigan mutaxassislar deb ketyapti. Terma jamoaga jalb qilinadiganlar yil davomida kuzatuv ostida bo'lishi bu tabiiy bir hol. Nomzodlarning hammasi Eldor Shomurodov yoki Hojiak Baraljonovning o'zigina emas. O'sha kengaytirilgan ro'yxatda 40 tami, 50 tami yigit deylik, o'sha U20, U23 dagilarni ham qo'shib. Shularning hammasi bugun qanday ahvolda, kecha qanday edi, nimasi o'zgaryapti? Jismoniy holatida charchoq bormi? Zo'riqish bormi? Avvalgi birorta jarohati pand berib qo'ymaydimi? Degan savollar kun tartibida bo'lish kerak. Bu bugungi 21 asrni 3-chi 10 yilligidagi ishchi tashkil qilinishida. Boshqa tarafi, terma jamoamiz shtabida jismoniy tayyorgarlikka javob beradigan mutaxassis bor. Agar adashmasam, Srechka Katanitsni o'g'li. Terma jamoani shifokori bor. Boshqalar bor. Hammasi o'zini ishini ustasi, mutaxassis. Siz bilan biz o'zimizni ishimizga javob beradigandek, ular ham o'zini ishiga javob berishi kerak. Klub bilan aloqada bo'lishi shart. Qaysi futbolchi qanday ahvolda yetib kelganini butun dunyoda terma jamoa shtabida futbolchilar to'plangan kuni nazoratdan o'tkazib, uni shu bugungi ahvolidan kelib chiqib mashg'ulotlar vaqtida u yoki bu yuklama beriladi. Aliqulov jarohat bilan kelyapti deb eshitdik. Keldi, shug'ullandi, terma jamoa bilan birga bordi Qatarga. Kim o'ynamadi? O'ynamadi, ro'yxatga ham kiritilmadi. Demak, bu avvaldan ko'ra bilinish mumkin bo'lgan holat. Hojiakbar Alijonov, yodingizda bo'lsa, Amerika Qo'shma Shtatlari terma jamoasi bilan uchrashuvda zo'r o'ynadi. Rosa faol harakat qildi, lekin o'yinni oxirida yonilg'isi tugadi. Meksika bilan o'yinga tushirilgani ham yo'q. O'shandan keyin xavotir uyg'ondi. O'shandan keyin
nimagadir shu ish qilib Hoji Akbar o'zini qanotini bugungi kunda tortib turgan futbolchi Qatarda qanday ahvolda bo'larkin degan o'y fikr tark etmadi. Hoji Akbar yaxshi, Hoji Akbar zo'r, Hoji Akbar o'ynaydi deyildi. Hoji Akbar maydonga tushdi, bir taymdan keyin almashtirildi. Birinchi o'yin o'zida. Birinchi o'yin o'zida va shu bilan boshqa safga qaytmadi. Chap qanotda birinchi turdagi o'yindan keyin unga hali yana balki qaytarmiz u. O'sha Farruh Sayfiyev chapdagi o'yini birinchi o'yinda qovushmagandan keyin Ibrohim Xalil Yo'ldoshev nimaga olib ketilmadi degan savolni bergan edim. Matbuot anjumanida. Matbuot anjumanida, boshqa ommaviy axborot vositalarida bu Sechka Katanisning tanlovi ekanligini ham o'zim qo'shib ta'kidlab qo'ygan edim, chunki tarkib uchun bosh murabbiy mas'ul, natija uchun ham u javob berishi kerak. Xo'p, Ibrohim Xalil yo'q. Farruh birinchi turda o'yini qovushmadi. Sherzod Nasrullayev ikkinchi turda o'yinga tushirildi, gol urdi, birdaniga tanaffusda yo'qolib qoldi. Eng yomoni terma jamoamiz shtabi bilan muxlislar o'rtasida aloqa ko'prigini yo'qligi bo'ldi nazarimda. Chunki O'zbekiston terma jamoasi Osiyo Kubogiga matbuot kotibisiz tashrif buyurdi. Nima uchun Sherzodni almashtirishdi? Hech kim tushungani yo'q. Ha, gol urgan o'yinchini almashtirmaydi-ku. Keyin ma'lum bo'lishicha jarohati bor ekan. Avval u bitta o'yinni o'tkazib yuboradi deyildi, keyin ikkita bo'ldi. Ikkita bo'ldi, shu bilan turnir oxirigacha o'ynamaydi deyildi. Vaholanki, u ham o'z bilan suhbatlashganimizda terma jamoaga jarohati bilan kelganini bilardi terma jamoa. Sergeyev endi u hech kim o'ylamagan avvaldan jarohat olishi baxtsiz hodisa. Lekin Shomurodov yo'qolsa, Ali Qulov, Ali Jonov, Nasrullayev qilib sanaydigan bo'lsak, demak, bularning hammasi qayerdadir terma jamoa shtabi ko'ra bilishi kerak bo'lgan jarayon. Ular mutaxassis, ular kuzatishi kerak, ular ijobiy tarafga qarab ketyaptimi, salbiy tarafga qarab ketyaptimi, shu narsani inobatga olishi zarur edi. Yana qaytarib aytaman, hurmatli futbol muxlislari, o'ylamang, biz o'tirib ataylab tanqid qilmayapmiz. Biz xuddi siz kabi mana shu terma jamoa g'alaba qozonishini xohlaymiz, lekin nima uchun bevosita jarayonda mas'ul bo'lgan shaxslar o'z vazifasini oxirigacha bajarmadi va eng yomoni o'sha turnirga taklif qilingan bir nechta futbolchi ro'yxatga qanday qo'shilgan bo'lsa, xuddi shunday turist bo'lib qaytib keldi. Masalan, Bobur Abduxoliqov futbolchini ruhiyatiga menimcha juda yomon zarba bo'ldi. Qatar bilan o'yinda yutqizib turganimizda tayyorlan maydonga tushasan deyilishi-yu, hisob tenglashishi bilan bo'ldi. Damini ol deb chekkaga olib qo'yilishi. Nasaf bilan uchrashuvda yaqin masofadan to'g'ri gol ura olmadi. Lekin keling tan olaylik, o'shaqa yaqin masofadan qulay vaziyatdan Boburdan da kuchliroq yulduzlar ham xatoga yo'l qo'ygan holatlar bo'lgan. Bu futbol, unda hamma xato qilishi mumkin. Balki o'sha Nasaf o'yinidagi gol urilmasligida ham Boburni Osiyo Kubogida maydonga tushirilmasligining hissasi bordir. Omonov hujumchi. Nima uchun hujumchi yo'g'ida foydalanilmadi? Hozirgacha hech kim bir ma'noli tushuntirish bergani yo'q. Bosh murabbiy o'zini fikrini aytdi, matbuot anjumanlarida eshitdik. Lekin nima uchun hamma narsa faqat bosh murabbiyni o'ziga tashlab qo'yiladi? Endi bilasizmi, bu tabiiy bir hol. Chunki hech qachon katta turnir davomida matbuot kotibi bo'lganda ham terma jamoa manfaatidan kelib chiqib, kimningdir jarohati jiddiyligi oshkor qilinmaydi. Navbatdagi raqib cho'chib tursin. Navbatdagi raqib bu maydonga tushishi mumkin deb o'ylasin degan ma'noda ham ataylab aytilmaydi. Jarohat olgan futbolchi haqida ma'lumot berilmaydi. Bu tomoni mayli, meni boshqa narsa taajjubga soldi. Terma jamoani haqiqatdan o'z matbuot kotibi rasmiy nuqtai nazarni yetkazishi kerak edi va terma jamoa lageridan
eng ishonchli xabarlar undan chiqishi kerak edi. Aynan shuni aytmoqchi edim. Ya'ni mana sport uzdan 5 kishi bordi. Chempionat Aziyadan 8 kishi bordi. Qolgan nashrlardan bordi. O'sha matbuot markazida yursangiz, xuddi O'zbekistondagi uncha-muncha o'yindagidan ko'proq hamkasb ko'rdim-da. O'zbekiston Superligasining uchrashuvida ba'zida shuncha o'zbekistonlik jurnalist to'planmaydi. To'g'ri. Dohada, agar adashmasam, 30 dan ziyod ham yurtimiz sport jurnalistlari faoliyat olib borishdi. Bu chinakamiga quvontirdi o'zimni, chunki bir paytlar faqat delegatsiya tarkibida bitta operator, bitta fotosuratchi, bitta sport jurnalisti borardik. U ham delegatsiya tarkibida borganingizdan keyin bir o'tkir savol bera olmaysiz, qattiq fikr bildira olmaysiz. Hozir hamma o'zini tahririyatini hisobidan yoki o'z cho'ntagidan bordi. Mana kimdir aytishi mumkin, o'sha Xayrulla Hamidov borganini sport telekanaldan hech kim bormadi demoqchi edim. Xayrulla bordi, lekin Xayrulla o'zini hisobidan bordi. Bu tomoni ham bor. Mana shu joyda o'sha terma jamoa matbuot kotibi bo'lsa, o'zbekistonliklarga ham ko'proq ma'lumot yetardi. Balki biz Srechka Katanitsning nuqtai nazarini yaxshiroq tushungan bo'larmidik. Endi hamma narsa hali o'tib ketgandan keyin gapirish oson-da, lekin gapirilmasa yana yomon. Keyingi safar takrorlanaveradi. Chunki bu musobaqa tarixda qolgani bilan tarix g'ildiragi aylanaveradi, vaqt o'taveradi, yaqinda navbatdagi musobaqa boshlanadi. Sezmay qolamiz. O'sha musobaqada hozirgi yo'l qo'yilgan kamchiliklarni inobatga olish kerak. Shu nuqtai nazardan terma jamoa ustozini, murabbiylar shtabini, faoliyatini kimdir bevosita futbol assotsiatsiyasida nazorat qiladimi? Agar nazorat qilsa, mana shu Dohadagi turnirdan qanchalik ko'ngli to'ldi? Murabbiylar shtabiga qo'yilgan vazifa nechog'lik uddalandi, bajarildi? Rasmiy munosabat hali hech kim bildirgani yo'q. Ko'rsatilgan natija qoniqarlimi, qoniqarsizmi? O'sha chorak avval aytildi, hattoki o'sha vitse-prezident Odiljon Ahmedov iborasi terma jamoa oldiga kubokni yutish vazifasi qo'yilgan dedi. To'g'rimi? Xo'p, kubokni yutish vazifasi qo'yilgan jamoa chorak finalda kubokni yutgan jamoaga yutqizib chiqib ketgan taqdirda ham qanchalik vazifani uddaladi? Mana musobaqa yakunlanganiga 10 kundan oshdi. Terma jamoamiz qaytib kelganiga yaqinda 3 hafta bo'ladi. Birorta mutasaddi yoki mutaxassis bevosita futbol jamoatchiligiga, ommaviy axborot vositalariga fikr mulohaza bildirgani yo'q. Va hattoki bosh murabbiy va uni shtabi va qancha kilch futbolchi bilan bitta matbuot anjumani ham tashkil etilmadi. Biz buni juda kutgan edik. Chunki o'sha sariq hisob bo'yicha, musobaqa bo'yicha biz ham bermagan juda ko'plab savollarimiz ushab turdik, kutgandik, lekin matbuot anjumani ham tashkil etilgani yo'q. To'g'ri. Endi alam qilgani Srechka Katanits o'sha Dohadagi javoblardan kelib chiqadigan bo'lsak, qayerda ishlayotganini oxirgacha bir chuqur anglab yetmaganday taassurot qoldirdi. Aynan shu haqida so'ramoqchi edim. Matbuot anjumanlarida siz rosa o'qqa tutdingiz uni, chunki Qatardagi o'sha matbuot anjumanlarida bergan savollaringiz rosa aylandi javoblari bilan va shu haqida to'xtalmoqchi edim. Ayniqsa o'sha aytgan gapingizga, sizga bergan savolingizga siz pastroq tushinglar, bu Argentina yoki Braziliya terma jamoasini boshqarmayapman deb berilgan javobi bor edi murabbiyning. Shuni so'zlab bersiz o'zingiz. Yo'q, bu aslida Tailand bilan uchrashuvdan keyingi matbuot anjumanida bo'lgan holat. Biz Tailandni mag'lubiyatga uchratdik, chorak finalga chiqdik, hammamizning kayfiyatimiz yaxshi edi. Bir tarafdan, ikkinchi tarafdan terma jamoamiz namoyish qilgan o'yin bo'yicha savollar qolgan edi. Hali ta'kidlaganim, agar biz o'sha futbol federatsiyasi hisobidan borganimizda balki bunaqa savol bermasak kerak edi. Chunki ularni hisobidan borasizda o'zini yana o'qqa tutasizmi degandayda, lekin qarang, o'sha kuni aytilgan gap, janob Katanits Tailand bilan uchrashuvni birinchi taymi shaxsan menga yoqdi, avval g'alaba bilan tabriklagandan keyin. Shaxsan o'zimga yoqdi, hujumchisiz ham Tailandni himoyalanishga majbur qila oldik, kombinatsiyalar chiroyli chiqdi va gol urdik. Bu yaxshi, lekin nima uchun tanaffusdan keyin terma jamoa ortga qaytdi?
nima uchun terma jamoa o'sha uslubini o'zgartirdi? Eslatib o'taman, birinchi taymda biz Tailand darvozasiga 10 ta zarba berdik, 4 tasi aniq chiqdi. Tailand bizning darvozamizga biror ta aniq zarba bera olgani yo'q. Va savolni davomi edi, endi savol berish kerak edi qachondir. Siz bir paytlar o'zbek futbol terma jamoasi haqida gapirganda bo'yi pastlar mening uslubimga to'g'ri kelmaydi degandingiz. Bugun O'zbekiston terma jamoasi tarkibida 2-chi taymda jamoaning yarmidan ko'pi bo'yi uncha baland bo'lmaganlardan tashkil topdi. Bu sizning o'zbek futboliga bo'lgan munosabatingiz o'zgarganini ko'rsatadimi yoki majburlikdan shunday qildingizmi? Deb so'radim. Tarjimon tarjima qildi. Boshlanishidagi rahmat, tabriklaymanga e'tibor bergani yo'q murabbiy, vaholanki e'tibor berish kerak edi. Va unga og'ir botgani men hech qachon bo'yi pastlar mening o'yin uslubimga mos kelmaydi demaganman deb javob qaytardi. Zalda o'tirgan hamyurtlarimiz o'sha savol qachon berilganini, Iskandarov bo'yicha o'sha qandoq javob berganini eslatishgandan keyin bu mavzu qoldi-da, sizlar g'alabamizdan xursand emasdek tuyulyapsizlar. Sal pastroq tushinglar. Men Argentina yoki Braziliya terma jamoasini boshqarmayapman dedi. Bu professional murabbiyning javobi emas. Professional murabbiy o'sha joyda jurnalistlar ko'rdik boshqa mamlakatlarda yeb qo'yadigan darajada savol berishdi, hatto urvoradigan darajada. O'sha Iroq Iordaniya o'yindan keyin eslang. Eng madaniyatlisi bizning jurnalistlar. O'sha iroqliklar terma jamoa ustozini tungi klubga borishi u boshqalarigacha eslatib, o'sha joyda urvoradigan darajada munosabatda bo'lishdi. Biz unaqa qilganimiz yo'q. Biz o'zbekchikona o'sha odob axloqdan chiqmasdan hurmatini joyiga qo'yib savol berdik. Savolga javob bermadi. O'sha bo'y pastlar bo'yicha ham javob bermadi, hujumchisiz o'ynash bo'yicha ham javob bermadi va ortga qaytish bo'yicha Qatar bilan uchrashuvdan keyin birinchi golni urganimizda hisob tenglashgandan keyin oldinga borsak, yana hujum qilib, o'yin paytida yutishimiz mumkin edi. Nimaga shunday bo'lmadi deb so'raganda jurnalist, men futbolchilarga orqaga qaytinglar demadim deb turibdi. Tailandda ham xuddi o'sha narsa bo'lgan edi. Birinchi taymda biz gol urdik, hisobni oldinga o'tib oldik, ikkinchi taymda orqaroqqa qaytib o'ynashni boshladik, Tailand gol urdi. Hujumga o'tdik. Hisobda oldinga chiqdik. Yana orqaga qaytdik. Oxir oqibat Tailand hujumni kuchaytirdi. O'sha hujumlardan birini qaytarish chog'ida Abduqodir Husanov raqib futbolchini oyog'iga tepdi. Bu futbolda bo'ladigan holat. Hech kim buni ataylab qilmadi-yu, lekin tepdi. Hakam sariq kartochka ko'rsatdi. Biz o'zimizcha dod dedik. Bu Qatar buyurtmasi. Abduqodir Husanov Qatarga qarshi o'ynamasligi kerak edi. Sariq kartochkani topib berishdi dedik. Muxlislar ham gapirdi, jurnalistlar ham gapirdi. Lekin agar o'sha 2-chi taymda biz orqaga, himoyaga qaytmasdan hujumkor o'yinni davom ettirganimizda Tailand hujum qilmasdi. Tailandlik hujumchini oyog'iga Abduqodir Husanov tepmasdi balki. Sariq kartochka olmasdi, Qatar bilan o'yinda maydonga tushardi. Savol tug'iladi. Qatar bilan o'yinda futbolchilarga ortga qayting demadim, hech qaysi murabbiy bunday demaydi degan Katanets terma jamoani demak boshqara olmabdi. Demak, gapini o'tkaza olmagan. Futbolchilar o'zicha qaytsa, bu faqat kuzatuvchi rolida qoldi. Oldinga borish kerakligini tarjimon orqali uqtirish mumkin edi. Tailand bilan uchrashuvda agar o'zi aytmagan bo'lsa orqaga qayt deb, oldinga bor deyish kerak edi. Bormagan futbolchini almashtirish kerak edi. Va yana bitta narsa. Yana qaytarib aytaman, Katanets natija uchun mas'ul. Katanets tanlagan tarkibni o'zi tanladi. Hech kim aralashgani yo'q, balki qayerdadir aralashsam kerakmi deb qolasanda shunaqada. Qatarga yutqazdik penaltilar seriyasida. Mix zonada savol berilyapti futbolchimizga, penaltiga tayyorlanganmidingiz? Yo'q, tayyorlanmadik. Odil Hamrobekovda. Vaholanki o'sha uchrashuvdan avval yodingizda bor, Odil Hamrobekovga savol berib
boshqalar mag'lubiyatlarni eslatganda shaxsan men savol berdim. Boshqalar mag'lubiyatlarni eslayapti. Keling, g'alabani ham eslaylik. 11-yil Qatardagi Osiyo Kubogida mezbonlarni mag'lubiyatga uchratganmiz. Adashingiz Odiljon Ahmedov gol urgan, 2-0 yutganmiz. Ertaga sizga ham omad tilayman, terma jamoamizga ham shu an'anani davom ettirish nasib qilsin degandim. Odiljon Hamrobekov gol urdi bu tomondan. Lekin bu degani penaltilar seriyasiga tayyorlanmaslik kerak degani emas-ku. Qatar tayyorlandi-ku. Tayyorlandi deganimiz sababi darvozabon Masharipov penaltini qanday tepishini bilardi. Shuningdek Zafar Murodni ham. Zafar Murodni ham. Zafar Murod avvallari xuddi shunday usulda gol urgan. O'sha turgan joyidan tepi bir safar chapga, bir safar o'ngga to'pni yo'naltirib, darvozabonlarni dog'da qoldirgan, lekin u yoshlar futboli deydi. U bizning futbolidir. Bu futbol saviyasi yuqoriroq ekanligini balki inobatga olish kerakmidi? Hali Zafar Murod yoshligini tushungan holda zarba beradiganlarni ruhiy nuqtai nazardan tayyorgarligini inobatga olib oldindan tayinlash kerakmidi? Palonchi, pistonchi, mana bu 5ta odam dastlabki 5ta zarbani beradi. Ulardan kimdir turli sababga ko'ra almashtiriladigan bo'lsa, o'rniga palonchi 6-chi yoki 7-chi bo'lib zarba beradi. Bu murabbiylar shtabini vazifasi. Agar futbolchilar o'zi maydonda hamma narsani hal qilsa, unda murabbiyni nima keragi bor? Yana bitta gap aytay. Kimgadir yoqmasligi mumkin bugungi fikr mulohazam, lekin mana shu tarkib bu murabbiylar shtabisiz ham shu joygacha borishi kerak edi. Kimgadir yoqmasligi mumkin. O'sha Kuperni terma jamoasiga qarshi o'yinda O'zbekiston bunaqa o'yin namoyish qilmasligi kerak edi. Ha, Suriya kuchliku deguvchilar topilishi mumkin, lekin Suriya Kuper qo'l ostida har qanaqasiga himoyaviy o'yin namoyish qilishini yashirmagan terma jamoaga qarshi biz 8ta himoyaga e'tibor qaratadigan o'yinchi bilan tushdik. Darvozabon, 5ta himoyachi, 2ta tayanch yarim himoyachi. Raqib himoyalanaman deb turgan joyda siz yana himoyachini qo'yasiz bunga qarshi. Himoyani yorib o'tadiganlarni qo'ymaysizmi? Keyingi o'yinda bilmadim kimning ta'siri bilan bo'ldi, lekin Hindiston bilan uchrashuvda hujumni markazida Sergeyev paydo bo'ldi. Abbos Fayzullayev o'yinni asosiy tarkibda boshladi. Abbosning sa'y-harakatlari, Sergeyev intilishlari, Oston O'runov qanotga ko'chganini ta'siri, Nasrullayev faolligi bir taymda 3ta gol urdik. Xullas, mana shu o'yinlarni hammasini xohlaymizmi, xohlamaymizmi, qayta-qayta siz, biz qolgan jurnalistlar tahlil qilyapmiz o'zimizcha. Biz o'zimizning nuqtai nazarimizdan qarab gapiryapmiz. Lekin birorta amalda faoliyat olib borayotgan mutaxassis o'z fikr mulohazasini rasman bildirgani yo'q. Jurnalistlar murojaat qilsa, silliq qilib o'zbekchasiga o'zini chetga olyapti. Vaholanki futbol assotsiatsiyasi terma jamoalar bo'limi o'zini dastlabki xulosalarini bersa bo'lardi. Yana bitta tarafi o'sha musobaqaga munosabat nuqtai nazardan ayrim uchrashuvlarda hattoki terma jamoalar bo'limi boshlig'i ham yo'q edi terma jamoa bilan. Bu 4 yillik qit'adagi eng nufuzli musobaqasi. Plus terma jamoa futbolchilari ham hazil huzur bilan ochiqchasiga ham aytib yuborishdi-yu, kelib bizni xursand qilib ketishsa biz yana ham yaxshi o'ynardik. Yarim hazil, yarim chin. Lekin har qanday hazilatagida baribir ozgina haqiqat bo'ladi. Bu tomonlari ham bor. Endi men bular haqida bugun intervyu siz bilan qisqa aytib o'tib ketaman. Juda ko'plab futbolchilarda ularga nisbatan munosabat O'zbekiston futbol assotsiatsiyasi tomonidan ularni xursand qilmagani aniq. Endi xafa bo'ldi desam kam gapirgan bo'laman. Xursand qilmadi munosabat. Chunki ular ko'ryapti Qatarga qanaqa munosabatda bo'lishyapti o'zini federatsiyasidagilar, Saudiya Arabistoni, Janubiy Koreya, Yaponiya aytganingizdek o'lchovlar katta deb yerdi. Ularni fonida biz yigitlar biroz xafa bo'lib qolgani ham rost bu borga. Bu ham bir insight ketdi mana. Juda ko'plab futbolchilar mana shu narsadan juda elementar kichik narsada ko'rinishi mumkin, lekin futbolda kichik detal bo'lmaydi. To'g'ri?
Chunki agar kichik detal bo'lganda, o'sha biz hozir aytayotgan mavzu futbolchilarni ruhiyati boshqacha bo'lardi-da, ko'zi yonib turish kerak edi. Albatta. Va yana takrorlab aytaman, biz terma jamoaga dushman emasmiz. Biz terma jamoani g'alaba qozonishini hamma kabi juda ham xohlaymiz. Lekin keling, kimgadir hozir juda to'pora sodda o'xshatish bo'lar u. Tojikiston terma jamoasining ustozi Peter Shegert. Tojikiston Bapesh. Bapesh degan iborani butun Osiyoga o'rgatdi. Bapesh tojikchadan tarjima qilinsa olg'a ekanligini shu xorijlik murabbiy tufayli bildik. Bizning trenerimiz Qatar bilan uchrashuvdan keyin yosh hamkasbimiz qizishib balki so'ragandir, iste'fo haqida o'ylayapsizmi desa, qanaqa iste'fo deb mazah qilib kulib o'tib ketdi. Umumiy hisobda, umumiy olganda, sizni xulosangiz Osiyo Kubogidan. Siz nima kutgandingiz, nima oldingiz? Nimani ko'rishni istagandingiz, lekin aslida nimani ko'rdingiz? Birinchisi Jahon chempionati o'tkazilgan stadionlarni ko'rdim. O'zim bevosita borib, Dohada o'sha stadionlarda bo'ldim. Haqiqatan tomoshabin uchun, jurnalistlar uchun, futbolchilar uchun barcha sharoit yaratilganiga shohid bo'ldim. O'ziga xos planka. Biz 2025-yil O'zbekistonda o'smirlar o'rtasida Osiyo o'yinlarini o'tkazamiz. Ana shu musobaqada tashkilotchilik shu kabi yuksak saviyada bo'lishini xohlardim. Bu Osiyo Kubogidan birinchi chiqargan xulosam. Chunki futbol musobaqalarini ko'p yillardan beri kuzatib kelaman. Kimdir chempion bo'ladi, kimdir ishonchni oqlamaydi, kimdir kutilmaganda Yordaniyaga o'xshab finalga chiqadi. O'sha qaysidir terma jamoa jahon chempionatida ochiladi va aksincha Qatar chempionatini keyingi jahon chempionati oldidan qurbon qiladi. Tarkibini yangilab. Yana bir tarafi o'sha yoritish nuqtai nazaridan yoki tomoshabinlarni stadionga kelishi nuqtai nazaridan avvalgi chempionatlardan keskin ajralib turganini ta'kidlagan bo'lardim. Keling, ochig'ini tan olaylik. Birinchidan Osiyo chempionatlarining hammasini tarixini olib qarasangiz, buncha ko'p muxlis tushmagan o'yin. Eng tomoshabob musobaqa bo'ldi. Eng ko'p muxlis tashrif buyurgan Osiyo Kubogi sifatida tarixga kirdi. Ochilish o'yini final Lusailda o'sha 80 mingdan ochiq tomoshabin shohidligida o'tdi. Xitoyda ochilish o'yini eng ko'p tomoshabin 40 ming bo'lgan edi vaqtida. Yoki o'sha Xalifa stadionida 40 mingdan sal ko'proq odam to'plangan edi 11-yil Qatardagi turnirda. Uku mayli mezbonlar bor edi deylikda. Hattoki o'sha O'zbekiston Tailand uchrashuviga stadion to'ldi. Bu degani tashkilotchilar haqiqatan turnirga puxta hozirlik ko'rishganini anglatyapti. To'g'ri. Tomoshabinlarni jalb qilish uchun turli transport yo'nalishlarda hamma o'z ishini professional darajada bajardi. Turistlar ko'proq kelsin deb reyslar ko'paytirildi. Charter reyslarni bajaruvchi aviakompaniyalarga imtiyoz berildi. O'ziga xos kompensatsiya va'da qilindi, ular turist olib kelib berdi. Futbolga olingan chiptangiz bilan o'sha kuni metroda yurish imkoniyatiga ega bo'ldingiz. Metrodan uzoqda joylashgan stadionga muxlisni oborib olib kelib qo'yish uchun bepul avtobuslar qo'yildi. To'g'ri. Ya'ni tomoshabinga bo'lgan hurmat, e'tiborni, unga sharoit yaratishga intilishni ko'rdim. Endi tasavvur qiling, bizda O'zbekiston terma jamoasi nozikroq raqib bilan o'ynaydigan kuni Bunyodkor stadioni atrofini tasavvur qilib ko'ring. Yaqinlashib bo'lmaydi mashinadan. Davom etamiz. Mana shu musobaqada o'sha futbol ko'rgani kelganlar bilan ishlagan butun bir guruhga e'tibor qaratdim. Tomoshabinlar qaysi mamlakatdan kelganiga qarab haligilar o'z nutqini tahrir qilganiga qoyil qoldim. Misol uchun Yaponiya o'ynagan uchrashuvda haligi 3 ta boshlovchi stadionda yurib, hammani qizdirishga harakat qilgan boshlovchi yaponchasiga murojaat qilyapti.
boshlanishida konnichiwa bilan boshlab, oxirida sayonara bilan tugatyapti. Koreyslar Avstraliya bilan o'ynaganda bu narsa e'tiborga olinyapti. Tanaffusda deyarli har bir uchrashuvda odamlar zerikib qolmasin deb ataylab chirog'i o'chirib qo'yib, hammaga telefoningizni chirog'ini yoqing deb turib, stadionda shou uyushtirishyapti. Maskotlar yuribdi, o'yin haqiqiy hordiq chiqarish bo'lyapti, bu bayram bo'lyapti. To'g'ri. Futbol uchrashuvlari haqida gapirmayman, chunki futbol uchrashuvlarini tomoshabinlarimiz Telegram orqali ko'rishdi-da. Qiziq uchrashuvlar, oxirgacha kurash, o'sha Iordaniya Iroq bilan o'yinda qo'shib berilgan vaqtda 2 ta gol urib yutib ketishini aytasizmi yoki Koreya bitta o'yinda qo'shib berilgan 8-chi daqiqada gol uryapti, 10 daqiqa qo'shib berganda Elgistan tashib, keyingi uchrashuvda 8 daqiqa qo'shib berilganda 5-chimi 6-chisida gol uryapti. Qo'shimcha vaqtga o'tyapti. Oxirgi soniyagacha kurash. Haqiqiy bahs va o'sha hamkasblarimiz uchun yaratilgan sharoitlar haqida alohida gapirarmiz, u haliga alohida blok bo'lar. Lekin mana shu chempionatda maza qilib futbol ko'radigan stadionlar va o'sha stadionlarda hamma uchun yaratilgan sharoitlarga tasanno deb keldim. Juda ham chiroyli ta'riflab berdingiz, men o'zim yana bir borgandek bo'ldim. Lekin savolim ikkinchi qismi qolib ketdi. Nimani kutgandingiz-u, lekin o'rniga boshqa narsani oldingiz Osiyo Kubogidan. Birinchisi finalda Qatar va Iordaniya juftligini kutmagandim. To'g'risi. Na unisi, na bunisi finalgacha yetib kela olmasa kerak degandim. Taxminim o'zini oqlamadi va shu o'rinda finalchilarga qoyil qolish kerak. Qo'shimchasiga finalda boshqa jamoalarni va boshqacha o'yinni kutgandim. Finalda mezbonlar g'alaba qozonishdi, lekin 3 golli vardan keyin belgilangan penaltilar tufayli kiritishgani baribir ko'ngilni bir chekkasida dog' bo'lib qoldi. Buni ham ochig'ini aytaylik. Xo'p, mana masalan, yoki ko'rsatuvingizni nomidagi dangal aytaylik. Dangal aytamiz. Mana shu dangal savol bering. Qatarni g'alabasida hakamlik qanchalik rol o'ynadi deb o'ylaysiz? O'ynagan bo'lsa, juda ham kichik rol o'ynadi. 100% li shkavada necha foiz? 10 dan ortmaydi. Chunki hamma joyda mezbonlarga baribir simpatiya bor, qanchalikdir bir ozgina yordamlashishadi. Oddiy misol, nimchorak final uchrashuvi Qatar terma jamoasini bir nechta futbolchisiga ko'rsatilishi mumkin bo'lgan kartochkani hakam ko'rsatmadi, cho'ntagidan chiqarmadi. Keyingi o'yinni saqlab qo'yishdi. Chorak finalda bizga qarshi o'ynamaydigan futbolchilar paydo bo'lardi o'shanda. Lekin bu narsa Qatar bo'lgani uchungina ro'y berdi demoqchi emasman. Xuddi shu narsa aytaylik Germaniyada yozda Yevropa chempionati bo'ladi. Germaniya terma jamoasi bilan ham bo'lishi mumkin. Yaxshi. Osiyo Kubogidagi terma jamoamizni ishtirokiga agar 10 balli sistemada baho qo'yish kerak bo'lsa, Mirzahakim To'xtamirzayevni bahosi necha bo'lgan bo'ladi? 7. Nima uchun 7? O'zi chorak finalga borib to'xtashimizni taxmin qilgandim. Finalga chiqishni xohlardim. Lekin shundoq setkani qarab guruhdan Avstraliyadan keyin 2-chi bo'lib chiqamiz, nimchorak finalda kim ro'para kelsa ham yutamiz, chorak finalda Qatarga imkoniyatni boy beramiz deb taxmin qilgan edim. Bu xohlardim degani emas. Tahlil asosidagi kutganim. Amalda shunday bo'ldi, lekin terma jamoamiz hattoki mana shu ahvolida ham bundan yaxshiroq natijaga loyiq ekanligini ko'rib alam qildi. Terma jamoamiz o'zini necha foiz potensialini ochib bera oldi bo'lsiz bu musobaqada? Bilasizmi, terma jamoamiz har safargidek ertangi kunga umid bilan qaytdi. Buni qanaqa tushunamiz? Biz yodingizda bo'lsa, avvalgi safar Sardor Rashidov haqida gapirardik, keyin Eldor Shomurodov haqida gapirish boshlaganmiz o'sha 19-yilgi chempionatdan keyin urgan goldan keyin. O'shanda ham majbur bo'lib tushirilgan edi, eslasangiz. Eldor Shomurodov yarim himoyachi hujumchiga aylangan kunlarida. Hozir biz
yangi avlod o'sib kelayotganiga yana bir karra ishonch hosil qildik. Abbosbek Fayzullayev nafaqat sizga, menga, nabiramga yoqqani uchun emas, balki maydondagi faol harakatlari tufayli O'zbekiston termasining yetakchilaridan biri ekanligi e'tirof etildi. Osiyoning eng kuchli yosh futbolchilaridan biri sifatida ta'kidlab, nominatsiyada da'vogarlik qilyapti. Abduqodir Husanov 20 yoshlilar terma jamoasi a'zosi Lanske borgani bejizmasligini amalda isbotladi. Kattalar o'rtasida endi biz Abduqodir yo'q edi-ku deyapmiz. Vaholanki hali yosh yigit biz uchun, O'zbekiston uchun yosh yigit. Chunki biz 23 ta ham iste'dodli deb ish ko'rganib qolganmiz. Vaholanki o'sha chet el klublarida yoki terma jamoalarda 16-17 yoshlilarni ham o'ynatishyapti qo'rqmasdan. Shu nuqtai nazardan bir nechta yosh umidli futbolchilar porlab chiqayotgani umid uyg'otayapti. O'z navbatida terma jamoamiz o'yin uslubi baribir takomillashtirilishi kerak degan fikrdaman. Yana va yana takrorlashga tayyorman. Birinchi uchrashuvda Oston O'runov markaziy hujumchi joyiga noto'g'ri qo'yildi. Uchinchi uchrashuvda Abbosbek Fayzullayev Avstraliya bilan o'yinda oldinga chiqarib qo'yildi markaziy hujumchi bu deb. Raqiblari bundan ikki qarich baland. O'sha qarorlar ta'kidlab o'taman, bu futbol sharhlovchisini fikri. Murabbiy o'zini fikriga ega. Noto'g'ri bo'ldi. Biz na Oston O'runov, na Abbosbek Fayzullayev o'zini salohiyatini namoyish qilish uchun imkoniyat qoldirmadik. Ya'ni o'sha joyda Omonov bo'lsa ham, Sergeyev bo'lsa ham, kimdir boshqa odam bo'lsa, Oston yarim himoyada qanotdan yorib kirib yaxshiroq o'ynardi. Abbosbek sal orqaroqdan hujumchiga to'p uzatib, o'zi vujudga kelgan vaziyatdan samaraliroq foydalana olardi. Beeline TV sizning ko'ngilochar dunyoingiz bir joyda. Ushbu platformada siz Angliya Premier Ligasi, Ispaniya La Ligasi, NBA, NHL, UFC va 130 dan ortiq sport turlarini onlayn tomosha qilish imkoniyatiga egasiz. Bundan tashqari, konsert dasturlari, kliplar, videoroliklar va yangi filmlarni aynan Beeline TV'da tomosha qilish imkoniyati sizda bor. Ushbu platforma barcha materiallarni eksklyuziv huquqiga ega bo'lib, birinchilardan bo'lib uni tomosha qilish imkoniyatini sizga taqdim etadi. Bu imkoniyatni qo'ldan boy bermang. Ya'ni musobaqaga xulosa o'rnida fikrlaringizni so'rayapman, shu sabab umumiy ravishda beryapman savollarni. Xo'p, O'zbekiston futbol assotsiatsiyasining ish prinsipi va Osiyo Kubogi davomida olib borgan ishlariga fikringiz, munosabatingiz? Endi buni aytib o'tdik-ku, aslida O'zbekiston futbol assotsiatsiyasi o'z munosabatini haligacha bildirgani yo'q. Nazarimda bu noto'g'ri. Bugungi O'zbekistonda hamma yoq isloh qilinayotgan, hamma sharoit yaratib berilayotgan vaziyatda kimdir chiqib, yo'q, sizning fikringiz noto'g'ri. Murabbiy mana ishlarni qildi, lekin afsuski mana bu sabablarga ko'ra terma jamoamiz chorak finalda to'xtadi desin. Yoki lekin bizni kelajakda mana bu rejalarimiz bor. Bular amalga oshsa mana bu mamlaqa bunaqa bo'ladi. Hozirgi aytilayotgan gap, mana jarohatlanganlarimiz safga qaytsa biz zo'r o'ynaymiz degan gap, bu bahona. Tavba qildim, hech kim jarohat olmasin-u, bular qaytsa mana ular jarohat olishi mumkin. Bu futbol. Bu futbol, bu hayot. Shuning uchun terma jamoani o'yin uslubi va jarohat olganlar o'rnini o'yin uslubidan kelib chiqib kim munosib to'ldira olishi haqida gapiradigan odamni ko'rmayapman. Shuning uchun bu birinchisi, ko'rmoqchi bo'lganim, ikkinchisi hali ta'kidlaganim, ilmiy guruh, tibbiy guruh terma jamoani bu ahvoldaligiga munosabat bildirsa yaxshi bo'lardi. Nima uchun jarohatlarimiz ko'payib ketdi? Nima uchun futbolchilar bu ahvolda yetib kelishdi terma jamoaga? Va shularni hammasini so'zi bizga yetkazib beradigan media departament matbuot anjumani tashkil qilsa va rasmiy bayonot bersa, hamda nima uchun terma jamoa matbuot kotibisiz Osiyo Kubogida qatnashganini ham yo'l-yo'lakay tushuntirib ketsa yaxshi bo'lardi.
Bundan bir necha yil avval Ektor Kuper masalasida ham siz o'z qarashlaringizni bildirgansiz, Sportsus saytida ham chiqqan va shundan bir kichik lavha qo'yib ketamiz shu yerga. Va o'shanda siz aytgan juda ko'plab gaplaringiz keyinchalik real voqelikka ko'chdi. Ya'ni Ektor Kuperni o'yin uslubi baribir bizga mos kelmasligi, u bilan biz jahon chempionatiga chiqa olmasligimiz va juda ko'plab faktorlarni sanagansiz. Endi savol. Bu vaziyatda Srechi Katanisga nisbatan pozitsiyangiz qanaqa va sizning fikringiz bo'yicha uni Ektor Kuperga o'xshagan kelajak kutyaptimi yoki u vaziyatni o'zgartirib yuborishga salohiyati yetadigan murabbiymi? Shaxsiy fikringiz. Katanis Kuper emas. Katanis vaziyatni inobatga olishiga qandaydir umid bor. Lekin mana shu Dohadagi matbuot anjumanlaridan kelib chiqadigan bo'lsak, bilmadim. Ertangi kunga umid bor, ishonch yo'q. Unda savolni yana ham keskinlashtiraman. Mana shu murabbiyni Osiyo Kubogini ko'rdingiz, deyarli barcha grand jamoalarning o'yinlarida o'zingiz bor tomosha qildingiz, men e'tiborli tomoni. Mana shu yoshlar charchab qolsa ham shu 3-chi o'yinga ham e'tibor bordilar. Hammasini o'zim ko'raman, stadionini ko'raman, o'yinini ko'raman deb. Deyarli barcha grandlarning o'yinini ko'rdingiz. Nima deb o'ylaysiz? Bizni terma jamoaga nom bormi jahon chempionati yo'llanmasi yo'lida? Agar salohiyat nuqtai nazaridan olib qaraydigan bo'lsak, bor. Agar bu salohiyatli yigitlarni tepasida Katanis turganini hisobga olib qarasak-chi, agar ish tashkil qilish o'tgan zamon saviyasida qolsa, har holda hozircha shunaqa taassurot uyg'onyapti. Balki noto'g'ridir, chunki biz terma jamoani ichida emasmiz. Ichidagilar ichidagilar demayapti. Tashqaridan shunaqa ko'rinadi. Tashqaridan shunaqa ko'rinyapti. Unda qiyin. Hatto 8.5 taga hammi? Keling, sana beraman. Xo'p. Endi muxlislar ma'zur tutishsin. Qatar Qatar chempioni. Xo'p. Jahon chempionatiga borishga loyiq. Musobaqani tashkil qilishi, terma jamoa ishini yo'lga qo'yishi va hokazolardan kelib chiqadigan futbolga bo'lgan munosabatidan hisoblasak. Futbolga bo'lgan munosabatidan kelib chiqsak, Qatar chempion bo'lgani uchun birinchi sanadim. Iordaniya to'xtab tursin. Yaponiya, Koreya, Eron, Avstraliya nazarimda Osiyo chempioni bo'lishga juda ham bir aligi rossa jon jahdi bilan harakat qilishmadi. Ular imkon qadar yaxshi qatnashishga urinishdi, lekin ular uchun keyingi jahon chempionatiga chiqish muhimroq va munosib o'yin namoyish qilish dunyo e'tiboriga tushish muhimroqdek tuyuldi. Ya'ni ular bu narsani muhim o'rnida qabul qilmadi. Ular Qatarda chempion bo'lmaslikka ruhan tayyor bo'lib kelgandek taassurot paydo bo'ldi. Vaholanki, avvaldan o'zimcha Eron, o'sha Yaponiya, Koreya boshqalardan kuchliroq deb o'ylagandim. Hozirgi 5 ta jamoa chiqib ketdi deylik. Yana 3 ta joy qolyapti. Yarimtasiga ishonch yo'q. Xo'p, yarimtani surib tashlaymiz. To'g'ridan to'g'ri 8 tani olaylik. To'g'ridan to'g'ri 8 tadan 5 tasini sanab berdim. Xo'p. Qatar, Yaponiya, Koreya, Eron, Avstraliya. Bu yerda Saudiya Arabistoni qolyapti, Iroq qolyapti. Saudiya Arabistoni, Iroq, finalga chiqqan Iordaniya, yildan yilga o'sib borayotgan Tojikiston. Bu tomondan olib qarasa, shu yarimtaga harakat qiladiganda tuyulyapti. Boshqa bitta nozik jihat bor-da. Avval 4 ta joy bor edi. 4 yarimta endi 4 ta deylik. O'sha 4 ta joy baribir bizga nasib qilmaydi deb boshqalar o'rtamiyona jamoalar harakat ham qilmasdi, urinmasdi ya. Shu baribir Koreya, Yaponiya, Eron nikin. O'sha Saudiya to'rttalasi chiqadi, yo Avstraliya chiqadi, 5 ta bo'lib qoladi, Qatar qo'shiladi deb turib shu 5 ta nargila ularga yeta olmaymiz degan mana miyada, ongda tushuncha bor edi-da, o'shaning uchun Kuvayt harakat qilmasdi, Bahrayn harakat qilmasdi, Iroq harakat qilmasdi, Iordaniya harakat qilmasdi, Ummon harakat qilmasdi, Bah harakat qilmasdi. Sanayveraymi? O'sha yana bir 10 tasini sanab berishim mumkin-da. Hozir mana shu bizdan tashqari 10 ta jamoa ana uni 3 taga ilinishi mumkin deyapti-da. Endi ularda umid bor.
endi ularda umiddan tashqari motivatsiya ham bor-da. Shunga yetishsam, millat qahramoni bo'laman. Bizikilar ham shuni xohlaydi, lekin ular ham xohlayapti-da. Avval aytaylik, Tailand bilan o'yinda biz hech qachon muammoga duch kelmasligimiz kerak edi. Hindistonni bitta chap oyoqda yutishimiz kerak edi. Va hokazo sanab chiqadigan bo'lsangiz, Indoneziya shunga o'xshagan jamoalar bilan biz bemalol o'ynashimiz kerak-da. O'zimizcha shunaqa deb tushunamiz, lekin ular o'syapti-da. FIFA reytingiga qaramang, FIFA reytingida juda ko'p o'ziga xos nyuanslar bor. Reytingda biz ulardan balandroqmiz-ku deb turib. FIFA reytingida mana hozir 8-o'ringa chiqdik Osiyoda. Xohlagan kuni Suriya, xohlagan kuni Falastin. Yaxshi o'yin namoyish qilish mumkin. Ko'rdingiz-ku? To'g'ri. Oyoq tirab turib oladigan bo'lsa, o'shalarga bemalol gol ura olamiz deb ayta olmaymiz-da hozir. To'g'ri, hatto bu yerda Iroq ham yaxshi jamoa shakllanayotganini ko'rsatdi musobaqada. O'sha agar hujumchisi qizil olib chiqib ketmasa, finalda balki Iroq ko'rardik. Xudo biladi. Hamma narsa bo'lishi mumkin, lekin biz Suriyani agar mana shu Doha'da 3ta gol urib yutganimizda, aytaylik, Tailand darvozasiga 5ta javobsiz to'p urib qo'yganimizda, keyingi turnirda ular biz bilan hisoblashardi. O'zbekiston bu deb hozir O'zbekistondan qo'rqmasdan maydonga tushadi ular. Avvalgi statusimizni yo'qotganmiz demoqchisiz. Ya'ni grant degan statusimiz. Ya'ni avval biz o'sha jahon chempionatiga 4 ta yo'llanma beradiganda 5-6 bo'lgan bo'lsak, hozir 5-6 emasmiz. Vaholanki yo'llanma ko'paygan bo'lsa ham. Yo'llanma 8ta bo'ldi, lekin biz hozir o'sha 8.5-9-imiz. Oxirgi reytingda 8ga ko'tarildik. Xo'p, qarang, hamma rivojlanyapti, tosqinagan mamlakatlar. Biz sekinroq rivojlanyapmizmi yo joyimizda qotib turibmizmi? Umuman o'zbek futboli. Yo'q, biz qotib turmayapmiz. Biz rivojlanyapmiz. Buni dadil gapiraman, sababi 20 yoshliklarimizni o'yinini ko'rdiga, maza qildiga, keling ochig'ini tan olaylik. O'sha 20 yoshliklarning ichidan bir nechta futbolchi yalt chiqdi. Va mana Osiyo Kubogida ishtirok etdi. Bu bekor emas, oxirgi yillarda amalga oshirilgan ishlarning mevasi. Rahmatli Mirabror Usmonov gaplari kechagiday esimda. Men avval futbolchilarga infrastruktura qilib berishim kerak, keyin natija so'rasam bo'ladi degandilar kelganlarda futbol rahbarligiga. Ketayotganlarda bir armon bilan ketyapman. O'zbekiston jahon chempionatiga chiqqanini ko'ra olmadim. Lekin endi futbolchilardan ham so'raydigan vaqtimiz keldi dedilar. Ana o'sha vaqt kelganini yoshlar jamoalari isbotlayapti. 23 yoshliklar 18-yil chempion bo'ldi. Keyingi turnirda finalga qadar yetib, finalgacha yetib bordi. 20 yoshliklar chempion bo'ldi. Mana hozir Osiyo o'yinlarida 23 yoshliklar qatnashgan musobaqada Timur Kapadze jamoasi bronza medalini oldi. Demak, biz joyimizda qotib turganimiz yo'q. Oxirgi yillarda e'tibor bergan bo'lsangiz, o'sha yoshlar, o'spirinlar o'rtasidagi musobaqalarda ham jahon chempionatiga chiqa olmay qolgandik. To'g'ri, bir necha yil davomida chiqa olmadik biror tim musobaqada. To'g'risida, bu nuqtai nazardan olib qarasak, biz rivojlanyapmiz. Yana bitta tarafi. Avval chetga chiqadigan saviyadagi futbolchimizni o'zimiz ham sanab bera olmayotgandik. Bugun Lantda Rossiya Premier Ligasining eng yaxshi futbolchilari qatorida Turkiyada, Eronda, Italiyada, Birlashgan Arab Amirliklarida va hattoki APL yoshlar tarkibida bo'lsa ham o'zbek futbolchilari o'sha jalb qilinyapti. Bu degani futbol rivojlanyapti. Endigi vazifa ana shu yulduzchalardan yulduz jamoa yasashda qoldi. Bitta savol bor. Terma jamoa o'sha mamlakat futbolini yuzi degan atama bor. To'g'ri. Agar solishtirsak, to'g'ri keladimi? Hozirgi aytayotgan gaplaringizga bugungi terma jamoamizni ko'rsatayotgan o'yini va Osiyo Kubogidagi ishtiroki bilan solishtirsak. Yo'q-da. Bir tarafi bahona qilayotganlar bir nechta yulduzimiz jarohat oldi deyishyapti. Boshqa tarafi o'sha borlarni ham salohiyatidan foydalana olmadik. Shunisi alam qilyapti ko'proq. Yana qaytarib aytaman, tarkibda markaziy hujumchi qo'yib, o'sha Oston Urunov va Abbos Fayzullayevdan samaraliroq foydalanish mumkin edi. Biz qilmadik.
ularni o'zini o'yini ham chiqmadi. Biz go'yoki raqibga bitta o'yinchini sovg'a qilgandek bo'lib o'ynadik-da. Yana bir tarafi taktika tanlash nuqtai nazaridan o'sha Suriya bilan o'yinda himoyalanadigan jamoaga qarshi 8 ta himoyalanadigan o'yinchi bilan tushganimiz. Bu terma jamoa salohiyatini ochib berishga xizmat qilmaydi. Agar nohaq bo'lsak, mutaxassislar chiqsin, faktlar bilan isbotlab bersin. O'sha Suriya bilan o'yinni tahlil qilsin. Abbos Fayzullayev zaxiradan tushib 85-chi daqiqadagina birinchi zarbani berdik. Ikkinchi zarba deb statistika nuqtai nazaridan inobatga olingan to'pni Sergeyev bosh bilan darvozabonga shundoq yengilgina qilib tashlab qo'ydi. Mana shu tomoni alam qiladi. Futbol rivojlanyapti. Joylarda sharoit yaratilyapti. Bugun qarang, stadionlarimizni maysasi bo'lsin deyapmiz. Yoritish tizimi bo'lsin deyapmiz. Xalqaro talabga javob beradigan planka qo'yapmiz. Qoniqmayapmiz avvalgiga o'xshab, sarg'ayib yotgan maydonda o'ynasa o'ynayversin, changi chiqib yotgan maydonda o'ynasa o'ynayversin deb. Yo, televideniye namoyish qilish uchun o'sha yorug'lik bo'lsin, elektr energiyasida muammo bo'lib turgan bir paytda stadionda yoritish tizimini ishlatib ber deyapmiz. Bu degani futbolga munosabat o'zgargan. Terma jamoa miqyosida shu narsa aksini topmayapti. Tushunarli. Osiyo Kubogi sizga eng bergan 3 ta yorqin xotira. Osiyo Kubogi bergan eng yorqin xotira birinchisi bayramona ruh. Haqiqiy bayram. Qoyil qolish kerak, tashkil qilishdi-da shu bayramni. Masalan, bitta stadiondan chiqasiz, boshqasidagi o'yinga ulgurishingiz kerak. Metroga yugurasiz, chunki bosh media markazga borib avtobusda ketaman desangiz, o'yinga kech qolasiz. O'yinlar orasidagi vaqt nuqtai nazaridan. Ko'ngilli dastyorlar, volontyorlar. Butun yo'lingiz bo'ylab turibdi-da, tabassum bilan yo'l ko'rsatyapti. Metro bu yoqda mehmon deb. Mana shu volontyor so'zini tarjima qilib ketdingiz hozir, bildingizmi? Ha, yo'q. Ko'ngilli. Men ko'ngilli dastyorlar dedim. Ko'ngilli dastyorlar. O'zbekcha ishlatdim-da, keyin yana bu ko'ngilli dastyor kim ekan deyishmasin deb volontyorni qo'llab ketdim. Hozir volontyor so'zini o'zbekcha haqiqiy variantini eshitdim. Bu menga haqiqiy olib qo'yamiz buni zametkaga. O'yinlar arafasida har bir millatni qaysidir bir mashhur musiqasini qo'yib, to'g'ri. Tomoshabinlar raqsga tushishini tashkil qilib berishdi. Haqiqiy bayram muhiti. Yoki stadionda kirib ketyapsiz o'yinga, ikkita raqib jamoani davlat bayroqlarini shunchaki tarqatishyapti. Tekinga. Tekinga, pulga emas. Shunchaki translyatsiyada chiroyli ko'rinish uchun. Faqat ikkalasini olaman desangiz bermayapti. To'g'ri. Siz yo u jamoaga muxlislik qiling, yo bu jamoaga muxlislik qiling deyishyapti. To'g'rimi? To'g'ri. Shu nuqtai nazardan birinchi eng ajoyib xotira bu bayramona ruh. Ikkinchisi haqiqiy futbol. Ruhdan keyin haqiqiy futbol. Chunki futbol stadionni o'zida bo'ldi xolos-da, u stadionni atrofidagilarini qo'shib gapiryapman. Uchinchisi Osiyo futboliga bo'lgan e'tiborning kuchaygani. Bu jahon chempionati emas edi, lekin ba'zi o'yinlarda media tribunada bo'sh o'rin qolmadi. To'g'ri. Ba'zi hamkasblarimiz o'sha o'yinni stadionda media tribunadan kuzataman desa, afsus, uzr, joylar tugadi degan javob olishdi. To'g'ri. Bu nafaqat biz, siz, balki butun boshqa qit'alarda ham Osiyo futboliga e'tibor kuchaygani. Mana qarang, namoyish qilinishi, o'sha yoritilish aytdimki, 30 dan ziyod o'zbekistonlik jurnalist ishlayapti-da. Xitoyga gapirmay qo'ya qolay. Azaldan hali yo'q. Yuzlab mutaxassisini jo'natadigan boshqa tarafi bor. O'sha jurnalistlar uchun yaratilgan shart-sharoitlar. Jurnalistlar dedingiz, menimcha keng mavzuni boshlaymiz. Bu juda meni qiziqtirgandi, aynan sizdan so'ramoqchi edim. E'tibor bergan bo'lsangiz, qo'shni respublikalardan, Tojikistondan Varzish TV keldi. O'zini texnikasi bilan yana
mikzonada o'ziga alohida joy band qilgan, ularni joyiga hech kim kira olmaydi. Ular birinchi bo'lib to'xtatishga haqqi bor. Sharhlovchiga alohida joy zayn qilishgan, mikzonada o'yindan avval chiqib shu stadionning atmosferasini beradigan bitta reportajga joy zayn, ya'ni band qilingan, o'yindan keyin mikzonada xohlagan futbolchini to'xtatib xohlagan savolni berish va bir necha daqiqa intervyu olish nimasini qo'lga kiritgan eksklyuziv huquqlar haqida aytyapman. Va buni fonida Kirgiz TV da adashmasam Qirg'izistondan yana bir qo'shiqlarimiz xuddi shu litsenziyalarni qo'lga kiritishgan huquqni. Va afsuski bizdan, ya'ni sport telekanalidan hech kim kelmadi. Hech kim, vaholanki o'sha mandagi ma'lumotlarga qaraganda bu unaqa juda katta ham summa emas edi. Oxirlariga bor, hatto undan ham kamroq summaga mayli olinglar, shu ko'proq odam ko'rsin dedi shu mahsulot egasi. Lekin shunda ham hech kim bormadi. Hech kim bormadi. Haqiqatan tasavvur qiling, Varzish TV qo'shnilarimizda 7 ta, 6 ta odam yugur yuribdi har bir Tojikiston o'yinida. Kiyingan xonasidan yugurib kelib mikrofon. Bizga masalan unaqa ruxsat bermaydi. Internet bizga mana o'zingiz ham ko'rdingiz. Biz akkreditatsiyamiz bilan biz u yergacha kirib bora olmaymiz. Bizning huquqlarimiz juda chegaralangan. Obro'yimizni bilib jim o'tirmasak, olib chiqib ham tashlash mumkin bular bizni. Ularda shunaqa huquqlar bor ediki, ya'ni yana ham yorqinroq yoritish, yana ham muxlislarni Osiyo Kubogiga yaqinroq qilish, yana ham o'sha atmosferani his qildirish. Bilsangiz, hattoki telefonni mundoq ko'tarib stadionni suratga olish ham mumkin emas biz o'tirgan joydan. To'g'ri. O'sha tomondan olib qaralganda sizdan nimalar o'tdi? Bu sport kanalini o'sha MTRga deylik, bormagani musobaqaga va yana qo'shnilarimizni borganini fonida. O'sha qo'shnilarimizni borganini fonida degan joyingiz vaziyatda sal bo'rttirib ko'rsatadi-da. Agar qo'shnilarimiz ham bormaganda, siz balki bu narsaga e'tibor bermasdingiz. Keling, tan olaylik. Balki, balki. Chunki xitoyliklarni hozir esladim-da, yuzlab jurnalist keladigan xitoyliklar dedim-ku. Endi Xitoy o'zi katta mamlakat, 1.5 milliard aholisi bor. Ommaviy axborot vositalari ko'p, imkoniyatlari katta bor. Shuning uchun ular yuzlab mutaxassis jo'natgan joyda biz 4 kishi, 6 kishi borardik uncha-muncha musobaqaga. O'zimiz ishimizni imkon qadar professional bajarishga urinardik. Bugun zamon o'zgardi. Bugun haqiqatan zamonaviy texnologiyalar va imkoniyatlardan ustunlik bilan foydalanish mumkin bo'lgan davrda yashayapmiz. O'zim shaxsan avvallari nima uchun Toshkentdan sharhlaysizlar o'yinni deyishganda aytardim. Video signalni sun'iy yo'ldoshga uzatib berish ma'lum xarajatni talab qiladi. O'sha xarajatni qoplash kerak. Sotadigan tashkilot foyda ko'rish kerak. Lekin video signal aytaylik 50 ta, 70 ta, 100 ta telekompaniyaga sotilishi mumkin. Qo'pol qilib aytganda bitta summa 50 ta, 70 ta, 100 taga bo'lib yuboriladi. Arzon tushadi. Bir qismini to'laysiz. Hududingizdan, tomoshabinlaringizni auditoriyasi kengligidan kelib chiqib, sizga narx taklif qilishadi. Ovoz o'sha joydan, stadiondan uzatilishi uchun avval xuddi shunga o'xshab, kabel orqali mikrofondan ovoz borib, sun'iy yo'ldoshga uzatilishi, sun'iy yo'ldoshdan bizga yetib kelishi, bu yoqda qabul qilib olib, ulanib efirga berilishi kerak edi. Ana endi hali 50 kami, 70 kami, 100 ga bo'lingan xarajat bu safar faqat bitta o'zingiz to'lashingiz kerak edi. Juda qimmatga tushardi ovozni u yoqdan Toshkentga, O'zbekistonga yetkazib berish. U paytdami yo hozir? U paytda. U paytda. U paytda. Mana shu Dohadagi turnirda hamkasblarimiz bilan muloqotda bo'ldik, media tribunada. Zamonaviy texnologiyalar hech qanaqa qo'shimcha ovoz rejissyori, ovoz texnigi, sozlovchi birorta mutaxassis yo'q. Sharhlovchi, ikkita odatda kanaldan ikkita sharhlovchi o'tirishdi. Ikkita sharhlovchi kelgan. Oldiga har ehtimolga qarshi zaxiradagi mikrofonni o'zlariga qaratib qo'yib qo'yishgan. Quloqchindagi og'zini ro'parasiga keladigan mikrofon bor. Mana bu yerda bunga o'xshagan bir taqinchoq. Shu signalni internet orqali uzatib beryapti. Ya'ni 6 stolda power bankga o'xshagan yana bir uskuna turibdi.
Ya'ni 6 kishining ichida bitta odamni o'zi texnika yordamida yo bitta sharhlovchi yo ikkita sharhlovchi, o'sha sharhlovchilar bordi, boshqa texnik kerak emas, pul to'lash kerak emas. Ana sun'iy yo'ldoshga uzatilgan ovoz uchun. Qilsa bo'ladigan narsa. O'sha sharhi o'zi haqida gapiryapman. Chunki stadiondan sharhlash va Toshkentda studiyadan sharhlash o'rtasida juda katta farq bor. Masalan, Toshkentda studiyada o'tirganda siz teletomoshabin nimani ko'rsa, o'shani ko'rasiz. To'g'ri. U yoqdagi translyatsiya rejissyoriga qaysidir chiroyli qiz hindmi, yordaniyalikmi qiz yoqib qolsa, o'shani 15 soniya ushlab tursa kadrda. Siz sharhlovchi Toshkentda o'tirib, maydonda nima bo'layotganini ko'rmaysiz. To'g'ri. Xavfli vaziyat takroran namoyish qilinayotganda stadionda shovqin ovozi keladi, nima bo'lganini tushunmaysiz. Yoki kadrdan tashqarida qolgan janjallar. Vaholanki, o'sha joyda bo'lsangiz, hali ta'kidlaganim, Tailand bilan o'yinni birinchi taymini media tribunadan juda chiroyli ko'rin dedim-ku. O'zbekiston o'yini kombinatsiyalarida to'p himoya markazidan chap qanotga markazga uzatilishi, markaziy chiziqdan o'tgandan keyin o'ng qanotga uzoq masofaga to'pni aniq yetkazib berilishini ko'rib rohatlandim-da. Ana o'sha narsani televideniyadagi kamera olib bera olmaydi. U o'sha futbolchiga yaqinroq, yirikroq planda ishlaydi. Bu yoqdagi manzara qop ketadi. Shuning uchun sharhlovchi stadionda ishlagani maqsadga muvofiq. Shunda u sharhini qiziqroq qilib beradi, to'laroq ma'lumot beradi. Mana shu imkoniyatdan bundan buyog'iga foydalanish mumkin. Endi nima uchun sport kanal bu imkoniyatdan foydalanmadi degan savolga sport kanal mutasaddilari yoki MTRK mutasaddilari javob berish kerak. Narxi dedingiz, o'zingiz ham bo'ldingiz. Hammamiz borib keldik, ot bilan tuyamas. Mana shuni aytmoqchi. Mehmonxonaning narxi uncha qimmat emas. Ovqatni mezbonlar berib qo'yibdi. Xafa qilishman. Tushligingiz ham, kechki ovqatingiz ham bor. Nonushta mehmonxonada bo'lsa, hech ham och qolmasdingiz. Hatto ichadigan choyingiz, kofeingiz, suvingizgacha o'sha xurmolari bilan qo'yib qo'yishdi. Ovqatga pul ortiqcha ketmasdi. Mehmonxonani ta'minlansa, qolgan hamma xarajat o'sha mezbonlar avtobus tashkil qilib berishdi. Trenirovkaga borasizmi? Marhamat, avtobus. Oborada olib keladi. O'yinga borasizmi? Marhamat, oborada olib keladi. Yana nima kerak? Men o'ylashim bo'yicha O'zbekistonlik futbol muxlislari Osiyo Kubogidan olishi mumkin bo'lgan darajadagi zavqni olishni uddalay olishgani yo'q. Ya'ni qaysi bular muxlislarimiz bunda aybdor emas. Ya'ni masalan, o'sha sport telekanallarimi yoki MTRK deymizmi? Bu endi albatta meni shaxsiy fikrim. Bu musobaqani o'tkazib yuborgani bu juda ham katta xato bo'ldi. U turgan gap, chunki mana tasavvur qilingda, siz matbuot anjumaniga keldingiz, o'zingizni qiziqtirgan savolni berdingiz. Men o'zimni qiziqtirgan savolni berdim yoki o'sha Abbosni eng yaxshi o'yinchi bo'lgani bilan tabrikladim va sayxunobodliklar Telegramdan yozishdi, bizni bola rahmatimizni aytib qo'ying deyishdi, aytdim. O'sha joyda u ham so'yindi, bula ham sevindi-da. Albatta. Hamma o'zini axborot doirasidan kelib chiqib harakat qiladi, o'zini qiziqtirgan savollar beradi, gapiradi. Televideniyadan agar muxbir, sharhlovchi borganda yoki o'sha siz aytgan operator mix zonaga bu hozirgi berilgandan ko'ra ko'proq axborot berilardi, ko'proq va to'laroq taassurot qolardi. Stadiondagi muhitni haqiqatdan siz saytdan bordingiz, men o'sha yozadigan jurnalist sifatida akkreditatsiyadan o'tganim uchun Milliy televiziya kompaniyasi huquqiga ega emasmiz, rasmiy namoyish etuvchi emasmiz. Shuning uchun hatto telefonda ham tasvirga olishimiz mumkin emasligini tashkilotchilar eslatib o'tishdi. O'zingizni mayli oling stadiondaligingizni. Lekin maydondagi o'sha gol bo'ladigan vaziyatda ham hattoki qo'yishga haqqingiz yo'q. To'g'ri, hatto ayrim jurnalistlarning akkreditatsiyasini ham olib qo'yishdi. Shuning uchun hamma o'zini ishini qilish kerak. Operator operatorligini bu rasmiy namoyish etuvchi degan nuqtai nazardan kelib chiqib. Yana bir tarafi bor, hozirgi aytganim o'sha agar MTRK dan, sport kanaldan operator ijodiy guruh borganda
Qatar haqida ko'proq ma'lumot yetkazib berish mumkin edi. Musobaqani nafaqat musobaqa e'tibor bergan bo'lsangiz, o'sha matbuot markazidagilar o'yinlar yo'q kunlariga qo'shimcha press turlar tashkil qilishdi. Qatar aylanish. Bilasizmi, agar o'sha MTRK sport telekanaldan ijodiy guruh borganda musobaqa media markazi taqdim etgan qo'shimcha imkoniyatlardan ham samarali foydalanish mumkin bo'lardi. Chunki press turlar tashkil qilindi. Qatarni yangi bunyod etilayotgan inshootlari, Qatarni ilmiy salohiyati, Qatar sporti, Qatarni chavandozlari, Qatarni deb turib davom ettirishi mumkin. Bir necha marotaba turli yo'nalishlarda jurnalistlarni sayohatga taklif qilishdi. Lekin eng e'tiborga loyig'i o'sha guruh bosqichi yakunlanib, play-off boshlanishidan bir kun avval hozirgi Qatar sport vaziri, 23 yilgacha Qatar futboli rahbari bo'lib ishlagan zoti oliylari nomidan berilgan ziyofat. Ana shu ziyofatni alohida eslab qoldim. Sababi birinchidan o'sha ziyofatga musobaqani yoritish uchun tashrif buyurgan 180 ga yaqin jurnalist taklif qilindi. Shahardan tashqariga olib chiqib ketib mehmon qilishdi. O'sha joyda mezbon birma-bir turli mamlakatlardan kelgan jurnalistlar bilan muloqot qilib chiqdi. Mehmon do'stlik nuqtai nazaridan nima kamchilik bor, hammasi yaxshimi deganday qilib va o'sha 2006-yilgi Osiyo o'yinlarida Qatar juda mehmondo'stligini namoyish qilgan edi, jahon chempionatini yuksak saviyada o'tkazganidan osiyoliklar kabi o'zbekistonliklar ham xursand bo'ldik. Bu safar hamma sharoitni yaratib berganingiz uchun rahmat deganimda o'zim kutmagan javobni oldim. Ta'kidlab o'taman, bu Amir oilasiga taalluqli insonni gapi. Qatar futbolini salkam 20 yil mobaynida boshqargan inson, hozir sport vaziri. Qatar jahon chempionatini o'tkazmoqchiligini bildirganda ayrimlar bunga ishonchsizlik bilan qaragan va hattoki ustimizdan kulgandek ham bo'lgan edi. Lekin O'zbekiston futboli rahbariyati dastlabki daqiqadanoq bizni qo'llab-quvvatlagan hamda musobaqani yuksak saviyada o'tkaza olishimizga ishonch bildirgan edi. Gap rahmatlik Mirabror Zufarovich Usmonov haqida bordi deb, biz O'zbekistonni shuning uchun ham yaxshi ko'ramiz dedi. Ana endi tasavvur qiling. To'g'ri, bu norasmiy uchrashuv edi. Ziyofat vaqtidagi fikr mulohaza almashish edi, lekin shu narsani efirda ishlaydigan sharhlovchi o'sha joyda bo'lib bilsa, efirda fursati kelganda yoki studiyadan olib borgan mana bu muloqotlar jarayonida ishlatsa, bu furor ko'taradigan yangilik aslida o'sha paytda. Mana sizga voqealar joyida bo'lishining ahamiyati. Shuning uchun aytganim, biz avval moliyaviy jihatdan imkoniyatimiz cheklangan derdik. Bugun bu to'siq avvalgichalik emas. Endi unaqa hisob-kitoblarga ko'ra bu eng arzon paketli translyatsiya uchun berilgan imkoniyatlar edi Osiyoliklar tarixidagi. Har tomonlama faqat. Yo, o'zi umuman Qatar haqiqatan jahon chempionatini o'tkazganda ham, Osiyo chempionatini o'tkazganda ham foyda qilish bo'lmaganda. Ular foyda qilish haqida o'ylashmadi, balki Qatarni dunyoga tanitish. Shu orqali yana ham ko'proq odam tashrif buyurishiga erishishdi. Ular maqsadiga erishdi deb o'ylayman. E'tibor bergan bo'lsangiz, mana ketidan Qatarda tennis bo'yicha nufuzli xalqaro turnir o'tdi, WTA tasnifiga kirgan. Aprelda nasib qilsa yana borish niyatidamiz. Temur Kapadze jamoasiga omad tilab, o'sha joydan qo'llab-quvvatlash uchun. Va bu faqat shaxsan o'zimga gap emas. Stadionda, Dohada, aeroportda ko'rishgan yuzlab yurtdoshlarimizning gapi. Ana shu o'zbekistonlik oddiy muxlislarda futbolimizga ishonch bor. Ishonch bo'lmasa, odamlar ishini tashlab qo'yib, pul sarflab, xorijiy davlatga bozor o'char qilib bir narsa olib kelib foyda ko'radigan davlat emas Qatar. Qatarga bormasdi. To'g'ri. Xo'p, endi
bu dangal baribir biz iloj boricha shaxs sifatida ochib berardik. Bugun bir mavzu atrofida fikr almashdik siz bilan. Lekin sizni blitz savollarsiz deb qo'yib yubormaymiz. Shuning uchun tayyor bo'lsangiz blitz savollarni berishni boshlaymiz. Marhamat. Xo'p, hayotingizdagi eng ko'p faxrlanadigan narsa nima? Ustozlarim. Hayot davomida zo'r ustozlarga ro'baro keldim. Ulardan juda ko'p narsani o'rgatishdi menga, ular o'rganishga harakat qildim. Hayotingizda burilish yasagan voqea. Keling, sharhlovchilikka o'tganimni aytaylik, chunki ungacha ilmiy ish, ilmiy metodik jurnal, universitetda dars berish edi, televideniyada o'quv ko'rsatuvlari muallifi va boshlovchisi edim. Bugun O'zbekiston meni sharhlovchi sifatida taniydi, darsliklar muallifi sifatida emas. O'qishga 3 ta kitob tavsiya qilish imkoni bo'lsa, bu qaysi kitoblar bo'lardi? Yo'q, 3 tani tavsiya qila olmayman, chunki juda ham ko'p kitob o'qish kerak. O'shaning ichidan 3 tasini tanlang desam-chi? O'shaning ichidan 3 tasini tanlang desangiz ham qiyinda, rostdan qiyin. Chunki har bir o'qigan kitobdan nimanidir olish mumkin. Tushunarli. Nimadan qattiq qo'rqasiz? Bilmadim. Qattiq qo'rqish deganingiz uchun aytyapman-da. Haligi odam yoshi katta bo'lgandan keyin yaqinlarini yo'qotishdan bo'lsa kerak. Agar imkoni bo'lganda, hayotingizdagi nimandir o'zgartirgan bo'larmidingiz? Bo'lsa nima u? Agar imkoniyati bo'lganda, ota-onamni umrini uzaytirgan bo'lardim. O'zingizni omadli inson deb hisoblaysizmi? Albatta. Qachondir hammasini boshidan boshlayman degan fikr hech o'tganmi? Yo'q. Yaratgan shu taqdirni ravo ko'ribdi. Shu yo'ldan munosib o'ta manzilga bosh ko'targan holda yetib borish kerak. Sizga berilgan eng zo'r maslahat qaysi bo'lgan? Eng zo'r maslahat miyada svetofor ishlab turishi. Unda talaba edim. Fakultet yoshlar ittifoqining yetakchisi, fakultetimiz dekani professor Husom G'ulomov bir kuni bolam doim miyangda svetofor ishlab tursin. Qilish mumkin bo'lgan ish ro'parangda tursa, yashil chiroq yonsin. To'xta, avval o'ylab ko'r, keyin shu qadamni bos deydiganda sariq chirog'ing yonsin. O'zingga juda ham yoqsa-da, xohlaganingga qaramasdan shu ish noto'g'ri, nojo'yaligini bilgan joyingda miyangdagi qizil svetofor ishlasin. Yoshlik qilibmi, qiziqqonlik qilibmi, shu qadamni tashlamagin. O'shanda hammasi yaxshi bo'ladi deganlar. Mana lifehack. Xo'p. Tanqidga munosabatingiz qanaqa? Yaxshi, agar o'rinli bo'lsa. Chunki hammamiz agar ishlarkanmiz, qayerdadir xatoga yo'l qo'yamiz. O'sha tanqid kelajakni mevasi nuqtai nazardan bo'lsa, juda ham yaxshi qabul qilaman. Hayotingiz davomida qabul qilishingiz eng qiyin bo'lgan qaror qaysi? Eslamadim birorta bir qarorim maligi, bir qiynalib qaror qabul qilganimmi, chunki har safar navbatdagi qadamni tashlayotganda shu qadam to'g'riligiga ishonch hosil qilganman. Bundan 30 yil avvalgi Mirza Hakim aka bilan uchrashganingizda unga nima maslahat bergan bo'lardingiz? Bundan 30 yil avvalgi Mirza Hakim aka bilan uchrashsam, fan doktori dissertatsiyasini bir chetga surmagin derdim. O'sha paytda ilmiy darajalar va unvonlar berish tizimi o'zgarish haqida gap ketgan. 90-yil yillari boshlari mustaqillik erishganimizdan keyin o'shanda fan nomzodi edim. Fan doktori dissertatsiyasini yozayotgan edim. Bir mutasaddi ustozimiz darsligingni yozu, dissertatsiyani chekkaga surib qo'y, yaqinda nomzodliging doktorlikka tenglashtiriladi degan edi. O'sha armon bo'lib qoldi. Agar hayotingiz haqida kitob yozilsa, kitobning nomi nima bo'lgan bo'lardi? Yoki kino olinsa, kinoning nomi nima bo'lgan bo'lardi?
omadsiz va bizni aslo tark etmasin. Yolg'izlik insonga foyda yoki zarar? Nazarimda ko'proq zarar. Har holda yaqinlar qurshovida, yaqinlar bag'rida bo'lishdan yaxshisini hali hech kim o'ylab topgani yo'q. Nimani eslamaslikka harakat qilasiz? Ota-onam o'tgan kunlarni. Chunki odam oxirgacha umid bilan yashaydi-da. Otamiz rahmatlik o'tishlaridan avval 3 kun yotganlar xasta bo'lib, 3-chi kuni yaxshilanish boshlagandek tuyulganlar, endi tuzaladilar desak, u aldamchi ekan. Kunduzi peshinda uzilganlar. Onamiz mana avvalgi yil qishda 22 yil juda og'ir kasal bo'lib yotdilar. Alloh qaytarib berdi. Biz yo'qotdik deb o'ylagan vaqtimizda keyin yozda jiyanni uylantirdik. Hamma qarindosh-urug'i ko'rdilar to'yda, xursand bo'lib o'tirdilar. Bir hafta o'tmasdan o'tib ketdilar. Undan-da og'irroq, undan-da qiyinroq bo'lgan kasalligi, xastaligi yengib o'tib, keyin kulib turib, hammamiz o'sha to'ydan keyin kuzatganlari hozirgacha ko'zim oldida, rosa maza qilib o'ynaganmiz. Uzr. Finalni esa kuch nimada deb o'ylaysiz? Kuch adolatda, birlikda. Agar buni tushuntirib beringizsam, blitz deganingizga qisqacha aytib qo'ya qolgandimda, masalan, birlashmasangiz siz haqiqiy jips jamoa bo'lmaysiz. Va jamoa sifatida ko'zlagan maqsadga erisha olmaysiz. Hamma o'zi tarafga tortsa, hech kim yutmaydi. Nazarimda balki adashayotgandirman, Dohada terma jamoamiz ichida ham shunga o'xshagan holat bor edi. Adolatda deganim kimgadir nisbatan qaror chiqarganingizda u qaror hammaga yoqmasligi tabiiy. Kimdir xursand bo'lar, kimnidir ranjitarsiz, lekin adolatli qaror chiqarsangiz, o'sha odamni o'zi ham buni adolatli ekanligini his qilsa, bir kun kelib sizni tushunadi. Rahmat ustoz, bugun Dangal loyihasini o'ziga xos sonida men o'zim maza qilib sizni eshitdim. Men aniq bilaman, bizni kuzatuvchilarimiz ham maza qilib sizni eshitgan va so'nggi so'z o'rnida saytimiz kuzatuvchilariga fikrlaringiz bo'lsa marhamat. Dangal gapirish yoqadi, to'g'risi. Shuning uchun ham ba'zida kimlargadir gaplarimiz yoqmas. Chunki haqiqatan dangal gapirgan yaxshiroq, gapirmadim-a deb turib keyin yurgandan ko'ra. To'g'ri. Shuning uchun agar qaysidir bir fikr va mulohazalarimiz siznikiga mos kelmasa ma'zur tutasiz. Chunki har birimizni o'zimizni dunyo qarashimiz bor. Har birimiz hayotni o'zimizcha qabul qilamiz. Qayerdadir biz, qayerdadir boshqalar xatoga yo'l qo'yadi. Lekin eng muhimi ana shu xatolardan xulosa chiqarish, ertangi kunimiz yaxshiroq bo'lishi uchun harakat qilish. Va doim aytadigan gapim, e'tiboringiz uchun tashakkur. Yana uchrashguncha xayr, omon bo'ling. Omad siz va bizni aslo tark etmasin.